Murod Xonto'rayevning shogirdi avariya qanday bo'lganini so'zlab berdi. Assalomu alaykum aziz tomoshabin. Tezkor xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq podpisatsiya va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. To'g'risi, shifoxonaga olib kelishganini umuman eslay olmayman. Esimda yo'q. Hammasi tez bo'lib ketdi. Akam, ya'ni Murod Xonto'rayev va men yo'lda ketayotgan edik. Odam baribir tanigan insoniga ishonadi-da. Mashinada tog'ga borayotganimizda qanday ishongan bo'lsam, qaytayotganda ham shunday ishonib, bemalol, xotirjam telefonimni o'ynab kelayotgandim. Nimadir bo'ldi. Shunday oldimga qaradim. Lasetti bizni qisib qo'ydi. Davlat raqami va belgisi esimda yo'q, lekin Lasetti edi. Biz o'z yo'limizda как положено ketayotgandik. U bizni qisib qo'ydi. U yog'ini eslay olmayman. Keyin ko'zimni ochganimda tepamda shifokorlar turgandi. Boshimni esa tikishayotgandi. Mana kecha o'zimga keldim va hammasini esladim. Allohning o'zi saqlab meni tirik qoldirdi. Akamning joyi jannatda bo'lsin. Oxiratlari obod bo'lsin.